assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar <coughs> surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjonman kaliforniya qizil yomg'ir chuvachang biznesi bilan shug'ullanaman e, savol bir ikkita savollarga qisqa qisqa javob bermoqchiman endi hozir mana yangi qo'shilgan obunachilar ko'pn eskilar endi oldindan obuna bo'lib shogird bo'laman deb yurganlar yana umidjon shu eski guringini aytyapti demanglar bir kvadrat chuvachang uch million so'm bir kvadratida ikkita banan karobka bo'ladi e, viletga chiqishim borib e, viletga uyga borib qo'yib berib chuvachang oyib berishim uch kvadratdan ziyodiga borib e, qo'yib beraman ya'ni to'qqiz milliondan ziyod yukga e, qo'yib berib yoyib berib qaytaman e, keyin bir kvadrat yarim ikki kvadrat oladiganlar yo'lga chiqadi yo'lga berib o'tib ketaman bu video bo'lmaydi bundan xafachilik bo'lmasin uzr so'rayman viloyatga <mimlyatikaya> chiqishim yettinchi chislo kuni nasib bo'lsa yuk bilan chiqaman keyin kimdir savol berdida qaysidir kommentariyada qaysidir videoda eslamayapman kecha o'qidim umidjon hozirgacha nechi pul pul topdingiz chuvalchangni izidan deyapti hozir o'ninchi um, oy xudo um, xohlasa yo'q o'n um, birinchi um, oy ekan to'rt kundan keyin xullas men ishni boshlaganimga o'n oy bo'lgan bo'ladi Mm, yanvarda olib kelganman fevral mart mm, aprel may iyun iyul avgust sentyabr oktyabr noyabr o'n oy bo'lganar o'n oy ichida men xullas mm, chuvanchangni zichligini ko'paytirib olganman o'zi to'rt oyda chuvanchang tayyor bo'lishi kerak lekin zichlikni ko'paytirib um, tayyorlaganim uchun 5 oy vaqtim ketgan lekin mendan olgan shogird to'rt oyda taxlaydi tayyor bo'ladi buni isboti jizzaxlik bobani videosida ko'rsalaring hmm, bo'ladi haqiqatdan ham isboti bor jizzaxlik bobo savdoga chiqib yukini sotyapti haqiqatdan ham to'rt oyda tayyor bo'ladi hozirgacha topgan pulim men besh yuz milliondan sal ko'proq savdo qilganman hozirgacha shunig uzidan besh yuz million savdo qildimi yo'qmi degan isboti moshinam birinchi o'rinda ikkinchi o'rinda dom dom qaytadan remont bo'ldi dom olingandan keyin yetmish million расход bo'lgan remontiga obo yopishtirilgan gips kardon mebellar jihozlar qilingan shunga yetmish million pul ketdi undan tashqari olingandan keyingi rasxod moshina mm, moshinani ko'rgansizlar misol uchun moshina olingandan keyin o'n uch million tunagaga ketgan misol bunday undan tashqari xudoga shukur bir ikki so'm pul taxladik hozir ozgina remontlarimiz bor remontlarimizni yani tugatib to'yni yani ustida turibmiz endi to'yga kelsak o'n to'qqizinchi chisloga deb turibmiz endi ertaga to'yxonani aniq qilib olsak qolgan narsalar hal bo'lgan endi di manimcha o'n to'qqizinchi числоga bo'lsa kerak savdoga chiqishimiz ko'ramiz vaziyatga qarab vaqtiga qarab lekin yettinchi chisлоga zakazim bor vilyetga chiqaman agar zakazlaringiz bo'lsa aloqaga chiqinglar uch kvadratdan ziyod bo'lsa uylaringizga borib qo'yib beriladi undan kam bo'lsa yo'l pata olasizlar olib qolasizlar yukni pulini berib olib qolinadi shunaqa harakatlaringizni ko'ringizlar xudoga shukur yaxshi tashvishda yuribmiz endi kechasi video qilyapman uzr hozir uyga kirib keldim endi video qilyapman endi kimdir ertalab ko'radi kechga ko'rayotganlar bo'lsa xayrli tong ertalab ko'rayotgan bo'lsa xayrli tong и unda yoqimli yoqimsiz odamlarga assalomu alaykum surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir tushivo sog' bo'lamiz